Assalomu alaykum. Bu videoda parfyumeriya do'koni uchun yasab bergan ERP dasturimizni, programmamizni obzor qilib tanishtirib chiqaman. Qisqacha do'kondagi jarayon haqida aytsam, do'konda 2-3 nafar xodim ishlaydi. U yerga mahsulotlar olib kelinadi tovar, ya'ni parfyumeriyalar. Uni dasturga kiritishadi, kelish narxi, miqdori. Undan keyin sotuv boshlanadi. Sotuvda har bir sotuvchi o'zini telefonidan, o'zini nomidan kirib, sotilgan mahsulotlarni kiritadi. Narxini, miqdorini to'lov olindi, olinmadi, hammasini kiritishadi va hamma sotuvlar kech payt Telegram guruhga avtomatik yuboriladi. Dasturimizda bundan tashqari oylik berish, xarajatlar, oylik, kunlik statistikalar, ta'minotchilar bilan oldi-berdilar va yana bir qancha funksiyalar bor. Endi dasturni o'zini ko'rib chiqishni boshlasak, yanayam tushunarli bo'ladi. Biz sotuvchini profilda turibmiz. Admin boshida sotuvchini qo'shadi, undan keyin boshlanadi mana. Eng birinchida ta'minotchi kerak bo'ladi bizga. Masalan, ta'minotchi qo'shdik. Shu Abror ismli ta'minotchi bizga mahsulot olib keldi deylik. Uning uchun xarid bo'limiga o'tamiz. Xarid bo'limida mana o'sha Abror ismli kishidan biz mahsulot olamiz. Kiramiz ichiga, mahsulot qo'shamiz. Deylik, o'zimizda bor mahsulotdan yana olib kelishgan bo'lsa, masalan, grid tanlab, mana shu mahsulotdan 10 ta olib kelishdi desak, narxini 15 mingdan hisobladi. Mana summasi hisoblandi. Sanani o'zgartirsa bo'ladi. Saqlashni bosdik va jami summa chiqadi sotuvdagi. Yana mahsulot qo'shsak bo'ladi. Bu mahsulotdan ham 10 ta olib kelishdi desak chiqdi. Xo'p, endi mana jami summa 350 ming so'm bo'ldi. Keyingini bosib 350 mingni bizga necha pulga bermoqchilar? Misol uchun, deylik, 320 mingga bermoqchilar. Kelishdik. Endi to'lov qilsak bo'ladi. To'lov qilishni bosib, naqd beryapmizmi? Naqd bersak, shu 320 mingni kiritib qo'yamiz. Shu xariddan qarzimiz 0 bo'lib turibdi mana. Endi tugatishni bossak bo'ladi. Tugat, tamom. Biz xarid qildik, ya'ni mana bu yerga Grid degan mahsulotdan bugun xaridlar mana 2-noyabr kuni 10 dona oldik. 150 ming so'mlik bo'ldi mana. Endi bizda mahsulot bor. Xo'p, biz mahsulotlar bo'limini ko'rib chiqsak, masalan, yangi mahsulotlar bo'limida bizdagi bor mahsulotlar ko'rinib turadi. Narxi, kelish narxi, jami bizda necha pullik turibdi. Do'konimizda ko'rib tursa bo'ladi bu yerda. Yangi mahsulot qo'shsak bo'ladi bu yerda. Misol uchun rasm ko'rsatsak bo'ladi. Boshlanish miqdori bizda 5 ta bor deylik do'konda hozirda. 340 ming so'm. Boshlang'ich kassa narxi, sotuv narxi bu. Misol uchun 400 ming belgilab qo'ydik. Ikkalovini ham kiritishimiz kerak, chunki bu foydani hisoblayotganda kerak bo'ladi. Dona gram ajratib turadi. Alohida bo'lib turadi. Keyin har bir mahsulotni narxlari ichidan o'zgartirish mumkin. Masalan, 400 ming yozib qo'ydim, narx o'zgardi yoki tushdi. Misol uchun 380 mingga o'zgartirib qo'ysam, yangi narxni 380 mingga o'zgaradi. Shu yerda narxlarni o'zgartirsak bo'ladi. Do'konga mijoz keldi, o'sha vaqtda sotuvchi sotgan mahsulotini endi programmaga qo'shish kerak. Sotuv bo'limida plyusni bosdi. Sotuvchi avtomatik belgilanadi, tanlanadi, saqladik. Ichiga kirib mahsulot qo'shamiz. Sotuvchini o'zgartirib bo'lmaydi. Mahsulot grid o'shandan deylik 40 gram olmoqchilar. Narxini o'zgartirsa bo'ladi. Belgilangan narx bu. Agar narxini bundan balandroq sotsak ham bo'ladi. Xo'p, va uni ustiga masalan 600 minglik mahsulot sotyapti. Sotuvchi o'ziga masalan 50 ming so'm ustiga qo'yib sotadi, ya'ni o'ziga bonus bo'ladi. Mana mijozdan 650 ming so'm olinadi. Xo'p, buni ham o'zlari belgilashadi. Saqlashni bosamiz. Yana mahsulot qo'shsak bo'ladi. 650 ming so'm olishimiz kerak. Bundan deylik 350 ming so'mini naqd qilib to'lamoqchilar. To'landi. Yana mana bu yerda ko'rsatadi. Shu savdodan haqqimiz yana 300 ming qoldi. Bu 300 mingni ham
klik qilib to'lavordilar. 2 bo'lib to'ladi. Mana pastdan mahsulot miqdori, narxi, to'lov, klik, naqd hammasi ko'rinib turadi. Kim qo'shdi, mana username bilan kim qo'shdi, bular Google akkaunt bo'yicha ko'rinib turadi. Endi tugatish bossak bo'ladi. Xo'p, mana tugallandi. Mahsulot sotildi. Bizda kassa bo'limi ham bor. Kassa bo'limida o'sha naqd pul, karta, terminal, kassada qancha bor ko'rinib turadi. Bizda keyingi bo'lim xarajatlar bo'limi. Xarajatlar bo'limida o'sha biz sarflagan hamma xarajatlarni yozib borsak, statistikamiz aniqroq chiqadi. Misol uchun, ob'ekt doimiy o'sha sotuvchilar ob'ekt qilsa deylik, naqd puldan to'lashdi masalan 100,000 so'm. Ob'ekt uchun to'lashdi. Yozib qo'yishsa, statistika to'g'riroq chiqadi. Xarajatlar bo'limi mana shu kabi har kuni bo'lgan xarajatlarni kiritib borishadi. Hozir sotuvchi akkauntidaman, lekin oylik berish bo'limini ko'rinadigan qildim video olish uchun, lekin oylik berish bo'limi faqat adminga ko'rinadi. Oylik berish bo'limini sinab ko'rsak, masalan, Chingiz ismli noyabr 2025 uchun naqd oylik olmoqchilar 200,000 kiritdik. Bunaqa yozilib boradi. Qaysi oyma-oy, qaysi oy kimga necha pul berdik masalan. Chingiz uchun 200,000 shunaqa qilib yozib boriladi. Bizda eng kerak bo'ladigan bo'lim bu statistika bo'limi. Keyingisi, hop, bu statistika bo'limida shu oydagi sotuvlarimiz hajmi, sotuvdan foyda, jami bonuslar, xarajatlar, sof foyda jami ko'rinib boradi. Foydamiz minusga o'tdi, chunki sotuvdan foydamiz 80,000 so'm. Lekin biz 512,000 so'm xarajat qildik, ya'ni oylik berdik. Shu uchun hozir minusda chiqdi, lekin haqiqiy ishlagan vaqtda bu minusga o'tmaydi. Hop, bu yerda har kunlik sotuvlar, bonuslar, hamma narsa ko'rinib boradi. Har kunlik. Mana har oylik pastida kunlik savdolar, xaridlarimiz, xarajatlar hammasi, qarz undiruvlar, to'lovlar, oylik hammasi ko'rinib turadi. Hop, pul oqimi bo'limida ham shu oy qancha kirim bo'ldi, qancha chiqim bo'ldi, farqi ko'rinib turadi. Bu yerda ham shunaqa kirim, chiqim grafik bo'lib, ma'lumot ko'paygan sari aniqroq ma'lumot chiqa boshlaydi. Va oxirgi funksiya bizda отчёtlarni, kunlik hisobotlarni, sotuv haqida, oylik, kunlik hisobotlarni avtomatik ravishda har kun kechqurun Telegram guruhga yuborib turadi. Mana shu kabi har bir filialdan, bu mijozimizda 3 ta filial bo'lgan. Har bir filialni hisobotini avtomatik jo'natib turadi. Shu biznes uchun biz nima foyda berdik desak, bu do'konda 3 ta 4 ta filiali bo'lgan u kishida va endi telefonning o'zidan turib, programmaga kirib, har bir filialda qaysi mahsulotdan qanchadan qolgani, sotuvlar ob'yomi har birini ko'rib tura oladi biznes egasi, boshqaruvchisi. Eng ko'p vaqt ketadigan narsalardan biri bo'lgan hisob-kitoblarga endi kam vaqt ketadi, chunki hech qanaqa hisob-kitob qilish kerak emas, chunki dasturning o'zi hamma hisob-kitoblarni qilib boradi. Avval o'sha отчёт qo'lda yozishardi sotuvchilar har kuni kechqurun. Har bir sotuvni o'sha отчёtni o'zi listi bor edi. Shunga yozishardi. Hozir unga hojat yo'q, chunki Telegramda har kuni o'zi jo'natilib turadi. Xo'p, endi undan keyingi foyda bu o'sha biznesni statistikasi, ya'ni sotuvlarni o'syaptimi, kamayyaptimi ko'rib borsa bo'ladi. Bu grafik har oy ishlatilib borgandan keyin grafik har oynikini solishtirib o'sish bo'lyaptimi yoki to'xtab turibdimi yoki minusga ketyaptimi, shuni ko'rib borishsa bo'ladi. Dasturimiz haqida qisqacha aytadigan bo'lsam shular edi. Shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.